Assalomu alaykum, chorva bo'laki kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, mana bugun sizlarga sotiladigan ikkita bomba sigirimizni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Hafta kuniga payshanba, 2024 yil 29 avgust, Andijon viloyati Shahrixon tuman Karnachidan ko'rsatamiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa bittadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Novos bolali deganga novos bolalik, hunajin bolali deganlarga hunajin bolaliklaridan ikkala varianti ham bor. Xohlaganlarga telefon qilib kelishib olaverasizlar, bittadan layk bosishni esdan chiqarmaysizlar. Sutni o'ta udar beradigan variantlardan. Qani unda videomizni boshladik. Cho jonivor. Akalar, novos bolali so'raganlar uchun bolani ko'ryapsizlarmi? Orqa oldilari pachka variantlardan. Xudo xolasa yana bir ikki oy yaxshilab zo'r qilib yemasizlar, o'ta kuchli narsa bo'lib ketadi. Enasi mana. Nodir aka, bu nechinchi bolasi ekan bu qacha? Nechinchi bolasi? 6 kilo. Chi 6ta. Vitga qaraganda kattaroq o'xshaydi. Ko'rsatingchi. Ko'pchilik ishonmashi mumkin. Shini bitta ko'rsatamiz endi. Mana. 8-inchilarni chiqaribdi. 8-inchi. To'lmagan, 8-inchilarni chiqargan. 8 yurak olishaversin. 8 yurak olaversin. Ikkinchi bola xohlasa 3, xohlasa 2. 8 yurak olishaveradi. Yuvoshlari o'ta yuvosh, oq tumshuq, oq yelin, yelinlarning holatini bitta ko'ringlar. Mana to'rala yelini soppa-soppa deb ushlab qo'ysa chiqib ketaverar ekan akalar. Yelinlari yumshoqliklari yumshoq. Orqa holatlardan chandillarni bitta ko'ringlarda. Hali o'ta kuchli, haliga ko'p sut beradigan bolalar chandili yo'q bo'lsa, suti kamayadigan narsa bo'ladi. Bu Nodir aka, i mana batalamoq popdi mana. Bolasi necha oylik bo'lgan? Xo'p, bolasi 2 oyda, 2 oyda. 2 oy. 2 oy. Sutini nechaga berasiz? Xo'p, sutini buni o'zi 7-8 sog'olyapti. 6taga olsin. 6 litrga berasiz, qolgani o'zini oxirida ikkinchi 8 kurak 6 litrga bo'ylari 1.20 plus minusda chiqadi. Narxini ayting bitta, narxi qoldi oxiri. 15.5 kam bor, dastakasichi. Dastakasi kelishgan. Dastakasini kelishgan holda 15.500.000 so'm kami bor, bolasi buqacha 8 kurak 6 litr sutga olaverasizlar. Mana o'zi ham o'ta kuchli narsa shekilliga. Suti buniki ham ko'p menimcha. Buniki ham ko'p, uniki ham ko'p. Prosta men o'zim 6 deganim endi o'zi asta suti o'zini oxirida qancha mehr bersa shuncha sut ko'p beradi. Bu nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Hunajin. Hunajin 8 kurak. Tishi 8ta. Bolasi ham polvon narsa ekan akalar, mana ko'rib turibsizlar. Bu idishni holatini ko'rsatadi, oq yelin so'raganlar uchun faqat oq yelin ekan. Sutda chiqishdi. Ko'ringlar, telefon bilan borganmisiz, ichcha qo'qiyap. To'g'riman, madammi? Bu tarafdan. Mana akalar. 1 2 3 ko'rinmayapti. Ha, 4. Hamma ularni ko'rinmadi, mana chiqdi. Ha. Chiqyapti akalar sut. To'rali yelini to'r joyda soppa-sop orqa holatlarini mana hali video ko'rdinglar. Yana soladi mana. Lekin o'ta kuchli narsa ekan bu ham turishidan. 8-da. Tishini bitta ochamiz. Hunajin bola deganlarga aka, hunajin bola, novvos deganlarga novvos. Bolasi ham polvon narsa ekan, xudo xolasa. O'ziga o'xshagan ko'paysin ya. Mana. Tishi 8-da akalar. Mana ko'rib olsa, ha, 8-da. Lapatki bo'yapti. Endi bolasi necha oylik buni? Bolasi 1.5 oy. 1.5 oylikmi? 1.5 oy. 2 oy bo'lmagan. 2 oylik. 2 oylik deylik. Sutini nechtaga berasiz bu molni? Buni ham 6-ta, 5-ta, 6-taga olaversin. 5-6-taga olaversin. Xudo xolasa qolgani o'zini oxirida. Buni ham narxini yengil qilib ayting endi. Mol buqotalab qolibdi, raza kuyibdi. Buni 15 kam bu. 15 million kami bor. Pashti xunajinligi uchun 500 o'tib beryapti. Pashti ikkalasi bir xil narsa bo'lyapti akalar. Xohlasanglar novvos bolalik, xohlasanglar xunajin bolalik 6tadan suti bor. Xudo xolasa bu 6 litrdan ko'p sut beradi. Qolgani o'zingizlar oxiringlarda. Agar ko'p berib qo'ysa xursand bo'lib qolasizlar. Telefon nomerini aytamiz Nodir aka. 99lik 993 8020 manzil Andijon viloyati Shahrixon tumani Karnachida. Telegram, WhatsApp bor, telefon qilib bemalol aloqaga chiqa olasizlar akalar.